Lüksümüzle davamlaştırmaz, hürmetlik vatandaş. Bugün çislağa 2022 yıl 4. ayının 13. günü vatandaşım. Güne. Endiki mavzamında vatandaş. Xi Jinping Haynandağını tuyuqsuz ziyaret qilishdi bir neçe xil mümkünlük. Alimlar Şanxayda siyasi özgürlükning omillerini oshkoraladi. Mavzuda xabar 4. ayning 13. günü Ümit Sadası Tor betida e'lon qilindi. Xabar bundaq boshlandi. Şanxay qamal qiling'ili 3 hafta bo'lay dedi. Pul muomala shahri hisoblangan Şanxay hozir dovzaqqa aylandi. Shundaqla Beijing shahridan virus xabari tarqalganligidan iborat bir xabar tarqalib chiqdi. Ayrim rayonlar qamal qilindi. Mushundaq ahvol ostida Xi Jinping tuyuqsiz 4. ayning 10. günü Beijing'dan ayrılıp Şanxay'ni aylanib o'tib Haynandao, yani Haynandao'ning sayyoh shahriga xizmat tekshirishga yetib keldi. Ba'zi kishilar, yani vaziyatga qiziqadigan kishilar Rais Xi Jinpingning 2 yildan beri ziyorat qilish xotirasidan o'zini tutib ololmay mundaq ko'rsatdi. Wuhan'da virus partliganda Xi Jinping Yunnanni ziyorat qildi. Beijing atrofida virus op deb bayqalganda Xi Jinping Ningxia o'lkasini ziyorat qildi. Xinanda so'opda yuz berganda Xi Jinping Tibet Avtonom rayonini ziyorat qildi. Şanxayda virus partliganda Xi Jinping endi Haynandao orolini ziyorat qildi. Kishilar mundaq hisobladi. Sanya shahri Longwan qo'ltig'ida Jungkokom partiyasining yadrosi osti parxodi bor. Yadrosi osti parxodi bazasi bor. Kechiringlar. Bu balki Xi Jinpingning Haynandao'ni ziyorat qilishining muhim nuqtasidir. Xalqaro va davlat ishida vaziyat keskinlashgan bir xil ahvol ostida. Jungkokom partiyasining Tayvanga hujum qilishini chetga qoqqilib bo'lmaydi. Xi Jinping sayyani ziyorat qilib tekshirish elib berayotgan bir chog'da Şanxay shahri hayot mamotning girbigida jon talashyapti. Bir parcha video shundoq ko'rsatildiki, deydi bu xabarni yozuvchi Şanxay shahrining bu burjikida echinishli faryod ko'tarilsa, yana birdamdan keyin u burjikida ham shundoq echinishli faryod ko'tarildi. Bu faryod suv deydi, ichimiz deydi. Bu faryod Açtamak deydi, yeyimiz, qo'shig'imiz oshdi deydi. Bu burjikda bir faryod Şanxay shahrining u burjikida bir faryod ko'tarildi. Jungo xalqi qachongacha bardoshlik beradi? Xabarda shundoq deyildi. Yoki bayroq tutib, qo'zg'olon ko'taramdi. Xalq qo'zg'alish bilan birlikda jamiyat qalayma-qallashadigan bo'lsa, ayni chaqda Rossiya armiyasi jim turib olgandek, masalan Moskva darbiy o'zgarish qilib, Yelitsin nutq so'zlaganda Rossiya askarlari o'q chiqarmay jim turgan edi. Endi shu Rossiya armiyasi jim turib olgandek, Jungoda shundoq vaziyat yetib kelsa, Jungo armiyasimi jim turib olamdi yoki Jungo kompartiyasi uchun jenini selib beramdi. Yaponiya Haftalik jurnali 4. ayning 11. günü bu jurnalning muavin tahriri yozgan maqolani e'lon qildi.
Maqalada mundaq ko'rsatildi. Jungoda siyosiy o'zgarish aman davomli Shanxayda yuz berib keldi. Masalan, Kompartiya Shanxayda qurildi. 10 yillik madaniyat inqilobining piltisini yoqqan va yakka madaniyat inqilobining darvozasini ochgan Vanxibao gazeti Shanxayda nashr qilinadi. Növbət 20-ci qurultay açılış arifasida Shanxayda insonparvarlik ko'rgazmasi yuz berdi. Yani bir meydan siyasi özgürlüş arkada yüz birimde qandaq. Maqala mundaq hesapladı. Qisqasi, bunun keynida yuqori qatlamda siyasi kurash bo'layotganligi aniq. Bundan keyingi taraqqiyotga yüksek darajada diqqat bilan nazar og'diramiz.